بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. İbn Cevzi rahmehullah'ın Telbisül İblis nomli kitoblardan 4-chi bobda to'xtadik. Talbis o'zi nima degani haqida. Kitobning nomi hozir mana shu Talbisül İblis. Biz oldin buni ishora qilib o'tib ketgandik. Talbis nima degani? Odamlarga bir narsani boshqa narsa qilib ko'rsatish degani. Haqni botil qilib ko'rsatish, botilni haq qilib ko'rsatish. G'urur esa aldashlik. Shularning ma'nosi haqida. Musannif aytdilarki, التلبيس إظهار الباطل في سورة الحق. أنا شو قصة تعريفه؟ باطل حق سورة ده ظاهر قلش. باطل نرسانة حق وشات كرست هذا. غرور إسا غرور نمد يعني. بوز من سلدة باش كشة معنى ده شليد غرور دسا. غرور دسا بس ده بر كبر معنى شليد ده. آدم لرد. عسدة تغرب بيم. چونكي كم كبر قلاد. بوز نفسي عالدم قوي آدم كبر قلاد ده. غرور شو نانين يعني عسدة. عالدنش دي يعني. G'urur degani. Bu jaholatni bir turi deyapti. Insonga fosit e'tiqodni sahih qilib ko'rsatadigan bir jaholat. Shu g'urur deydi. O'ziga o'zi mahliyo bo'lib yuraveradi-da, o'zi bo'lmag'ur odam o'zini masalan yaxshi odamman deb g'ururlanib yuradi. Fosit e'tiqodni yaxshi qilib ko'rsatadi. Bo'lmag'urni yaxshi qiladi. Buning sababi insonda bir shubha bo'lishligi. Ana shu shubha keltirib chiqaradi uni deyapti. Ya'ni masalan, yahudiylar ham o'zini yaxshi odammiz deb o'ylaydi-yu. Nimaga shunday deb o'ylagan mana? Hozir ularda g'urur bormi? Yaxshi odammiz deb o'ylagan. Chunki yaxshi odammiz deb o'ylaganligining sababi ular Yaqub alayhissalom zurriyotimiz biz deydi. Va yaxshi odammiz deb o'ylaganligining sababi Alloh taolo Bani Isroil haqida nima degan? Va faddalnakum alal alamin degan. Butun olamlardan sizlarni afzal qilganmiz degan. O'zin zamonida-da. Endi shunaqangi narsalarga, shubhalarga ishonib, ular aldanib, g'ururga ketgan. Ana shuni aytayaptiki, g'urur deyiladi. Sababi bo'ladi g'ururdi. U nima? Shubha. Har qanday jamoatga qarasangiz shu. Masalan, suflar jamoati nimaga aldangan? Ularda ham g'urur bor. Qanaqa g'urur? Ha, chunki biz Allohni zikr qilgan, Allohni yaxshi ko'rgan odamlarimiz. Alloh bizni yaxshi ko'radi, biz ham Allohni yaxshi ko'ramiz. Shu g'ururga ketadi. Yoki ba'zi boshqa jamoatlarga qarasangiz ham masalan bir jamoatlar bor jihod qilayotganda g'urur ketadi. Har gapirgan gapida biz jihod qilayotgan bo'lsak deb gapiradi. Bu ham nima? Bir g'urur. Inson bir shubha sababdan g'ururga ketadi-da. Yoki gohida ba'zilar olimligidan g'ururga ketadi masalan. O'qigan odam ham adashami deb o'ylaydi. Ana bu g'urur. Shuning uchun aytayaptiki, g'ururning sababi nima? Shubha bo'ladi. Insonda ana shu g'ururni keltirib chiqaradi. Iblis odamlarga imkoni bo'lgan miqdorchalik kira oladi shuning uchun. Ana shu g'ururdan qanchalik imkoni bo'lsa, shubhaga, shunchalik odamlarga kira oladi iblis deyapti. Wa yazidu tamakkunuhu minhum wa yaqillu ala miqdar yaqzatihim wa ghaflatihim wa jahlihim wa ilmihim. Endi iblis insonlarga imkon topishligi ham gohida ziyoda, gohida kam bo'ladi. Insonlarda uyg'oqligi va g'aflatiga qarab. Shuni o'lchoviga qarab. Kim uyg'oqroq bo'lsa, uyg'oq deganda qalb uyg'oqligi ya'ni. Mana bunaqa insonlarga iblis imkon topishi qiyinroq bo'ladi. Shubha tashlashi ham qiyinroq bo'ladi-da, chunki bu odam uyg'oq. Qanchalik g'ofil bo'lsa, shunchalik iblis unga shubha tashlashligi qulay bo'ladi, deydi. Yoki johilligi yoki ilmiga qarab. Qanchalik johil bo'lsa, shunchalik iblis shubha tashlashga imkon topadi. Va'lam anna al-qalba kal-hisni. Shuning uchun bilginki, deyapti, qalb bir qal'aga o'xshaydi. Bir qal'ani tasavvur qiling. Bir qal'a bor. Bu qal'ada devorlar bo'ladi, to'g'rimi? Hozir xuddi shuningdek, qalbda ham bir qal'aga o'xshatsak, uning devorlari bo'ladi, deyapti. Devorlarda eshiklar bo'ladi keyin. Siz birinchi hozir misol tasavvur qilib olsangiz, keyin shunga misol qilinadigan narsani tushunasiz. Birinchi hozir misol tasavvur qilinglar. Qalbni emas, misoldi. Qal'a deyapti. Atrofida devor bor, devorda eshiklar bor deyapti. Va o'sha qal'ada yana teshiklar ham bor. Derazalar bo'ladi, mana teshiklar, shunaqangi teshiklar bo'ladi deyapti. Sulamun deyapti. Va
endi shu qal'ani mana hozir qalbga o'xshatdik, uni devori bor, qalbdan xuddi shunday eshigi bor va teshigi bor. Qalb ham xuddi shunaqa narsa deyapti. Qalbni endi qal'aga o'xshatganimizdan keyin qal'ada kimdir yashash kerakmi? Qalbda kim yashaydi deyapti? Aql yashaydi deyapti. Sakinuhul qalb, sakinuhul aql deyapti shuning uchun. Bu qalb degan qal'ani ichida nima yashaydi? Aql yashaydi ya'ni. Wal malaikatu tataraddadu ila zalika al-hisni. Malaikalar bo'lsa shu qal'aga kelib-kelib turadi. Shu qal'ani himoya qilib turadi ya'ni. Shu qal'aning yonida bir yaylov joy bor, robas. O'tloq joy. Masalan, har qanday qal'a bo'lsa, qarasangiz atrofida hali chiroyli bir bog'lar, nimalar bo'ladi-yu, qal'aning atrofida. Shunaqangi bu qalb qal'asining atrofida ham bir shunaqangi o'tloq joy bo'ladi. Ya'ni bir bo'sh joy bo'ladi. Qalb atrofida bir bo'sh joy bo'ladi. Ana shu bo'sh joyda havoy nafs bo'ladi. O'tlab yuradi-ku xohlagan joyiga qarab. Ana shu bo'sh joyda havoy nafs bo'ladi, deyapti. Endi shaytonlar bo'lsa, deyapti. Shu bo'sh joyga kelib ketib yuradi, hech qanday monilik yo'q. Chunki qal'ani ichiga kirishga monilik bor. Qal'a devorlar bilan o'ralgan, uni maloyikalar qurshab turibdi-da. Ammo qal'ani atrofidagi haligi bog'lar o'ralmagan. Unga hamma kelib ketib yuraveradi. Shaytonlar ham shuning uchun aytayaptiki, qalbni ichiga kirib keta olmaydi. Qalbni atrofidagi ana shu yaylovga, havoy nafs bo'lgan yaylov dedi-ku. Qo'ylar, echkilar o'tlaydigan yaylov bo'lgandek qal'ani. Nafsda ham, qalbda ham ana shu o'tlaydigan, nafs o'tlaydigan yaylov bo'ladi atrofida. Shaytonlar ana shunga kelib hujum qiladi. Shu yaylovlarga kelib hujum qiladi, deyapti. Hech qanday monilik yo'q shaytonlarga unda. Har doim qoyim bo'lib turadi qal'a ahli bilan ana bu yaylovlardagi kishilar o'rtasida keyin. Qal'ani ichida endi haligi kishilar yaylovdagi odamlar unga kirmasligi uchun doim himoyada. Aql ham xuddi shuningdek, havoy nafs unga kirmasligi uchun doim himoyada bo'lish kerak. Aql ham unga havoy nafs tashqaridan hujum qilib shayton orqali kirmasligi uchun doim himoyada bo'lish kerak, deya. Shaytonlar tinimsiz qal'ani atrofida aylanib yuradi. Xuddi kaligi bo'rilar o'tloqqa kelib qal'ani atrofida aylanib yurgandek. Qo'riqchining g'aflat paytini istab yurishadi. Qal'ani haligi qo'riqchisi bir g'aflatda qolsa-da kirib ketsak deydi. Wal ubur min ba'di sulam va yoki ba'zi teshiklardan kirib ketsak deydi. Ba'zi teshiklardan qal'aga kirib olsa. Shuning uchun endi bu qal'ani qo'riqchisiga lozim bo'ladiki, qal'aning hamma eshiklarini yaxshi tanib olish kerak o'zi. Ya'ni bu degani nima degani? Qalb eshiklarini endi inson yaxshi tanib olish kerak degani. Qalbda qanaqa eshiklar bor? Toki shaytonga ochib berib qo'ymasin o'shani. Qalbni eshiklarini yaxshi tanib olish kerak. Hamma o'zi yaxshi biladi qalbining eshigi nimaligini, yoki teshigi nimaligini. Ya'ni masalan, bir xil odamlarda qalbining eshigi va teshigi dunyo bo'ladi, mol. Shu pul bo'lsa, qal'ani 8 ta eshigini ham ochib beradi masalan. Bir xil odamlarda ana bu odam shu tomondan endi puxta bo'lish kerak. Aldanib qolmay, jaholatga ketmay, zalolatga ketmay desa, o'sha eshikni mahkamlashlik kerak, e'tiborli bo'lish kerak. Ba'zi odamlarda bu shahvat bo'ladi. Shahvat ham keyin qismlarga bo'lim ketaveradi. Kimdadir farzand shahvati. Shu farzandda bo'lsa hech narsa ko'zga ko'rinmaydi. Bori ham shu, uni yo'g'i ham shu, masalan. Ammo bunaqa odamlarda endi shundan ehtiyot bo'lish kerak. Ba'zilarda xotin, ba'zilarda dunyo matohlari, masalan, ulov. Bunaqa eshiklar ko'p ya'ni. Qal'ani ichiga inson shaytonni olib kirib qo'yadigan eshiklar ko'p, deyapdi. Shuning uchun qo'riqchiga lozim bo'ladiki, qal'ani hamma eshiklarini yaxshi bilib olish kerak. Allazi qad wukila bihifzihi, chunki siz shu qal'ani saqlashga buyurilgansiz. Ya'ni aqlni saqlab ibodat qilishga buyurilgansiz siz. Shuning uchun qo'riqlab yurishingiz kerak. Va jamiki teshiklarni ham qo'riqlab yurish kerak. Nozik tomonlaringizda qo'riqlab yurishingiz kerak. Va qo'riqlashdan hech bo'shashmasligi kerak bir lahza ham, chunki dushman bo'shashgan yo'q hech qachon. Ya'ni qal'ani atrofidagi bo'rilar urlab yuribdi. O'rlashib yuribdi. Ana shu bo'rilar eshikdan yoki teshikdan kirib ketmaslik uchun hech bir lahza ham bo'shashmaslik kerak. Bir kishi Hasan Basriga aytgan ekan, shayton uxlaydimi deganda, shu uxlasa ko'p rohatlangan bo'lardik degan ekan. Uxlamaydi deganda shuning uchun, ya'ni siz shuning uchun ham uxlamang deyapti, qo'riqchisiz. Uxlamang deganda jasadingiz emas, qalbingiz uxlamasin. Jasad uxlaversin, qalbingiz uxlamasin. Bu qal'a zikr bilan yorishib turadi. Ha, endi haligi qal'ada qachon chiroq o'chsa, shunchalik o'g'rilarga qulay bo'ladi.
Endi qachon shuning uchun bir qalbdan ham zikr o'tsa shunchalik qalbni o'g'risiga qulay bo'ladi shaytonga, ya'ni. Shuning uchun aytayaptiki, qal'a nima bilan yorishadi? Zikr bilan yorishadi, deyapti. Iymon bilan nurlanadi. Va qal'aning ichida bir yaltiroq oyna bor. Mir'atun saqila. Yaltiroq bir oyna bor qal'aning ichida. Bu oyna nimaga kerak desa, unda hamma qal'aning atrofidan o'tayotgan narsalar ko'rinib turadi unda. Shishadan qilingan qal'adaku yoki bu. O'sha atrofida nima o'tib ketyapti va uni ichida nima yuribdi, hammasi ko'rinib turadi. Insonning qalbi ham xuddi shunday. Inson o'zi xuddiki oynaga qaragandek qalbini ko'rib tura oladi. Ichidan nima o'tayapti, nimalar unga hujum qilyapti, nimalar unga nozik tarafidan kelyapti, ko'rib turadi-da. Ana shuning uchun hozir bir yaltiroq oynaga o'xshatyapti, ya'ni. Shayton haligi qal'ani atrofidagi yaylovda o'tlaydi dedi-ku. Nima qiladi yurda yurib shayton? Qalbga kira olmaydi mana to'g'ridan to'g'ri. Shayton o'sha qal'ani atrofida o'rlashgandagi qiladigan ishi chang to'zonni ko'paytirish. Haligi qo'y ichkilar yoki itlar kavlab changitaveradi-ku yerda. Ana shunga o'xshab shayton ham qal'ani atrofiga kelib, shishadan bo'lgan qal'ani atrofiga kelib changitish qalb atrofini. Nima uchun changitadi? Chunki u qal'a shishadan qilingan dedi-ku, tashqarisini ko'rib turasiz. Nimalar hujum qilyapti, boshqa qilyapti. Qachon tutab changisa ko'rmay qolasiz tashqarini. Shunda sizga hujum qiladi. Shuning uchun atrofni tutadi. Tutatish nima degani bu? Tutatish degani shayton kelib sizga ana shunaqangi shubhalar, sizga shak gumonlar, har xil xayollar tashlayveradi qalbni oldiga kelib. Shunda bilamizki, shayton qalbga tashlamaydi, qalb atrofiga tashlaydi. Qalb ko'zga o'sib keyin ko'rinmay qolgandan keyin qalbga hujum qiladi, deb. Shunda qal'aning devorlari qorayib ketadi haligi. Tutagandan-da, changigandan. Va haligi oyna zanglab ketadi keyin, deyapti. Yaltiroq oyna edi-yu aslida u. Yoki ana shunda va kamalul fikr yaruddu duxon. Shu inson fikrini komilligi tutunni daf qiladi shunda. Ya'ni tutatmaslik uchun inson aqllik, farosatlik bo'lsa, shu tutunni ham haydaydi qal'ani oldidan. Mana shuning uchun-da aslida o'tdi-ku haligi bid'atchi bilan gaplashma, uni gapini eshitma degan gaplarda o'tdi-ku. O'sha tutunlar xohlang, xohlamang qalb ko'zgusini bulg'ab qo'yadi-da. Shuning uchun aytayaptiki, inson fikri komil bo'lsa, shu tutunni haydaydi oldidan. Tutun tutatma meni oldimda deydi. Bu masalan o'ziga qiyin qilasiz, tozalashingiz qiyin bo'lib ketadi. Tozalayman deganingizcha eshikni ochib shayton kirib ketadi. Va soqlu zikri yajlul mir'at. Va zikrni tozalashligi bo'lsa, ana u oynani tozalaydi, deyapti. Ana zikr, aytdi-ku, zikr uchroq deb. Ana shu zikrni ko'p qilsangiz, keyin o'sha oynani yana tozalaydi, deyapti. Va lil aduvi hamlat. Dushmanda esa shunda hamlalari bo'ladi. Fataratan yahmilu fayadkhulu hisna. Gohida hamla qilib qal'aga kirib ketadi, deyapti. Shunda qo'riqchi unga hujum qilsa, qaytib chiqib ketishligi ham mumkin. Ya'ni gohida masalan qalbiga shayton kirib ketib qolishi mumkin haligi urlashib qal'aning atrofida. Lekin agar aqlingiz, farosatingiz, iymoningiz quvvatli bo'lsa, quvib chiqarasiz uni yana, deyapti. Xuddiki qal'aning ichida ham himoya kuchli bo'lsa quvib chiqaradi-yu. Xuddi shunaqa qilib chiqarib yuboradi, deyapti. Va robbama dakhala fa'isa, gohida kirib qolib hamma yoqni buzib tashlaydi, deyapti. Kirib hamma joyda buzunchilik qilib chiqib ketadi-da. Ana shayton ham shunaqa, deyapti. وربما قام endi mana shunda bir nuqtani bilib olaylik. Gohida masalan inson sezasiz, qalbingizga shayton kirib ketdi. Shunda odamlarda ba'zi aldanish bo'ladi. Bo'ldi endi, endi kirdi endi deydi-da. Lekin shu dushman kirib qolsa, shuna qilib qo'yib berasizmi? Qancha vaqt uzoq qo'yib bersangiz, shunchalik ko'p fasod qiladi ichkarida o'tirib u. Shuning uchun aytayaptiki, endi bo'ldi endi kirdi degan gap yo'q, chiqarishga harakat qilish kerak. Mayli kirdi. Chiqarishga harakat qilish kerak degani. Rubama qoma li g'aflatil harisi, gohida bu qo'riqchining g'aflatida kirib oladi. Gohida esa rakadati rih attorida lidduxon. Bu quvilgan shamollar tutunni gohida bulg'aydi. Ya'ni gohida tashqaridan kelgan shamollar ham tutunni ichkariga olib kiradi, deyapti. Ya'ni har xil odamlar tomonidan kelgan sizga shubhalar ham ichkariga qalbga kirib ketib qoladi shunda. Va qalbning devori qorayadi, xuddiki haligi qal'an devori qoraygandek, deb. Va tasdaul mir'at va oyna ham shunda haligi qalb ko'zgusi ham zanglaydi. Fayamuru shayton va la yadribi. Keyin shayton o'tib o'radi, inson sezmay ham qoladi, deb. Chunki haligi oyna qorayib ketganda.
ko'rilmaydi. Ana shu haligi Allohning so'zini tasdiqi, kallabal rona ala qulubihim ma kanu yaksibun degan. Ular kasb qilgan gunohlari qalblarini qamrab oldi degan. Haligi qal'ani oynalarini qora etib yubordi-da kasb qilgan gunohlar. Shaytonga shu darajada qo'yib bergandan keyin natijada endi minglagan shaytonlar kelsa ham u qal'ani ichida turib ko'rmaydi u. Chunki oyna qorayib ketgan. Urubama jurihal harsu li g'aflatihi. Gohida esa qo'riqchilar jarohatlanadi ham g'aflatdaligidan. Va gohida asir tushadi ham. Gohida xizmatkor ham bo'lib qolar kerak bo'lsa deyapti qo'riqchilar. Hali dushmanga-da shunday shaytonga ham xizmatkor bo'lib qoladi. Va uqima yastan bitu al hiyala fi muwafaqati al hawa wa musa'adatihi wa aqyamu wa uqima yastan bitu al hiyala fi muwafaqati al hawa wa musa'adatihi wa rubama sara kal faqihi fi sharri wa kim bu odam tiklab qo'yiladi qal'adagi hali qo'riqchi bordi-yu o'sha qo'riqchini shayton tiklab qo'yadi bu hiylalarni chiqarishga o'z havoi nafsi va o'shanga yordamchi bo'lgan narsalarga muvofiq kelishga ani endi qal'ani qo'riqchisi kerak bo'lgan kerak odam u endi qal'ani xiylachisiga aylanib qoladi. O'sha ichkariga odamlarni olib kirish yo'llarini o'rgata boshlaydi deyapti-da qal'ani qo'riqchisi bo'lgan odam. Gohida esa yomonlikda faqihdek bo'lib ketadi u odam deyapti. Qal'ani qo'riqchisi kerak bo'lish kerak bo'lgan odam yomonlikda faqihdek bo'lib ketadi. Ya'ni hamma xiylani qal'ani ichidagi gapni hammasini o'rgatib beradi-da. Xiyla bilan dushmanga. Ba'zi salaflar aytgan ekan, ro'ayatu shayton shaytonni ko'rib qoldim, menga aytdiki, men odamlarga shubha gumon tashlab ularga ta'lim berardim. Endi ularga shubha gumon tashlasam, ulardan ta'lim oladigan bo'lib qoldim degan ekan. Shayton aytayapti-da. Nima uchun haliga aytdiki? Chunki shaytonda bu odamchalik nafs yoki boshqa narsa emas, yo'q-da u odamnikiga o'xshagan. Endi shuning uchun agar odamni nafs havoyasi yuqorida kemaga o'xshatdiku, oqimda o'zi suzib ketayotgan kema unga qo'shimcha ozroq puf degan shamol kelsa ham qanchalik tez yurib ketadi dedi-ku. Ana shuning uchun aytayaptiki, shayton gohida o'rganaman deyapti-da men odamlardan bu fasodli yo'llarini. Murubama hajama shayton ala zakiyil fatin. Gohida shayton zaki bir fatonatli odamga hujum qiladi, aqlli bir farosatli odamga hujum qiladi. Va ma'ahu arusul hawa. Unda havoi nafs degan kelinchak bor. Uni shayton ochib, faqih odamni ham gohida o'shanga qarash bilan mashg'ul qilib qo'yib, o'sha bilan asir qiladi deyapti. Ya'ni buni havoi nafsi bir kelinchakka o'xshatyapti-da go'yoki, ya'ni shayton o'sha bilan bir aqllik, farosatlik odamni ham gohida asir qiladi deyapti. Ya'ni nima bilan? Havoi nafs bilan, ya'ni. Wa aqwal qaydul ladzi yusaqu bihi al-asra al-jahl. Asirlarni shayton bog'lab qo'yadigan eng quvvatli arqoni bu johillik deyapti. Eng quvvatli arqon bu johillik, shu bilan bog'laydi. Eng o'rtacha arqoni havoi nafs ekan, o'rtachasi bu. Havoi nafs, xohish. Eng zaif arqoni esa g'aflat ekan. Endi odamlarda hozir bu hammasi bor. Bu qo'ldan kelgan arqon bilan bog'lab tashlagan deganida hozir turgan. Johillik ham bor, havoi nafs ham bor, g'aflat ham bor. Modomiki mu'minda iymon bo'lsa deyapti. Iymon degan sovut bo'lsa, dushmanning o'qi tegsa ham o'ldiradigan joyga tegmaydi deyapti. Masalan, urushda odam sovut kiyadi. Sovut bilan masalan tirnog'ingizni uchigacha himoyalana olmaysiz. Lekin sovut sizni shu tegsa o'ldiradigan bo'lgan joylaringizni himoya qiladi-da. Aytayapti-ku, shuning uchun ham agar insonda iymon quvvatli bo'lsa, bu iymon bir sovut deyiladi. Bu degani senga shayton teginmaydi degani emas. Teginadi, lekin o'ldira olmaydi seni. Ya'ni halok qila olmaydi. Ha, barmog'ingni shikastlashi mumkin. Sag'ira gunohlar bilan. Oyog'ingni shikastlashi mumkin. Sag'ira gunoh tuzalib ketadi. Lekin agar sovutsiz odam bo'lsa, yuragidan tegirib, masalan, o'ldiradi yoki boshidan tegirib o'ldiradi. Shuning uchun aytayaptiki, iymon sovutini kiyish kerak. Akhbarana Muhammad ibn Abi al-Qasim, akhbarana Ahmad ibn Ahmad. Xo'p, shu rivoyatni qildilar sanad bilan. Sami'tul Hasan ibn Salih rahimahulloh shuni aytayotganlarini eshitdim dedilar. Inna shaytona la yaftahu lil abdi 99 baban min al-khayr yuridu bihi baban min ash-shar. Ana qarang. Gohida shayton insonga 99 ta yaxshilik eshigini ochib beradi, bitta yomonlik eshigini istagan uchun deyapti.
bid'at keltirib chiqarish uchun odamlar hali yaxshi ku nima qilibdi degan gaplarni qilaveradi-yu. O'sha shaytondan-da. Bid'atni shunaqa qilib paydo qiladi. Yo'q desa 99 ta yaxshilik eshigini muhayyo qilib beradi. Bitta yomonlikni orqasidan keltirib chiqarish uchun deyapti. Agar shu yomonlikni qildisa kerak bo'lsa o'sha 99 ta yaxshiligingiz xafa topib ketishini ham biladi-ku. Shu yomonlikni agar qilib qo'ysa ya'ni. Xo'p, yana isnod bilan Amashdan rivoyat qilyaptilar. Qola Amash aytdilar. Haddasana rajulun kan yukallimul jin. Bir odam bizga aytib berdi, jinlar bilan gaplashadigan odam ekan bu deyapti. Jin o'qiydigan odam bo'lganda jinlar bilan gaplashgan, aytib bergan ekan. Jin aytar ekan-da, bizga sunnatga ergashadigan odamdan-da og'irroq odam yo'q degan ekan. Sunnatga deganda bu yerda shunchaki mana sunnat ishlarini qilish degan narsani nazarda tutmayapti. Shu dinga borini qilish, yo'g'ini qilmaslik, shuni aytayapti. Borini qilish, yo'g'ini qilmaslik. Shunga ergashadigan odamchalik bizga og'ir odam yo'q deyapti. Chunki nimani olib kelsa ham shunday sunnat qolipiga solib qo'yadi-da, yo'qmi tashlab yuboradi-da odam. Nimani olib kelsa ham, osmondan olib keladimi, yerdan chiqaradimi, farqi yo'q odamga ya'ni. Ammo havoynaf sohiblari bo'lsa deyapti. Haliga nima ko'ziga yaxshi ko'rinsa ergashib ketaveradigan odamlarni havoynaf sohiblari deyiladi-da. Havoynaf sohiblari deyapti, biz ular bilan o'ynab tashlaymiz deyapti. Nal'abu bihim la'iba. Xohlagamiz xil o'ynab tashlaymiz ular bilan. Chunki hamma narsani yaxshilik deb olib kelaveradi-da unga. Hali inson qabul qilaveradi. Endi mana shu yerdan boshlab aqida va diyonatlarda shayton insonlarga ishkallar keltirganligini bu kishi hozir bayon qilganlar. Uzun mavzular. Jumlada mana falsafachilar haqida. Bu falsafachilar kim? Aqloniyatga suyangan odamlar. Yunondagi qolib ketgan mana Aristo, Aflotun degan faylasuflardan qolib ketgan mantiq ilmi, shu faylasuflik ilmiga suyanib dinni ham hattoki shunga sob ko'rishgan. Shularga shayton uch tomonlardan kirganligini bayon qilgan. Bu mavzularni qisqacha bir ishoralar qilib o'tib ketadigan bo'lsak, masalan, faylasuflar iymon keltirganlari ham bo'lgan. Iymon keltirib, lekin shunaqa iymon keltirganki, ular iymondan maqsad nima degan qarang, aqliga kirib ketyapti birdan. Iymondan maqsad nima? Iymondan maqsad degan insonlar shu yaxshi inson bo'lib yurishligi, dunyoda bir-biriga zulm qilmasligi, jabr qilmasligi, mana shunaqa. A demak, iymondan maqsad shu bo'layotgan bo'lsa, sen yaxshi odam bo'lsang bo'ldi degan. Sen yaxshi odam bo'lsang bo'ldi. Qolgan ishlar o'zi shu yaxshi odam bo'lishga vosita. Bizdagi odamlar mana shunaqa e'tiqoddada, sen yaxshi odam bo'lsang bo'ldi, namoz o'qish ham bu shu yaxshi odam bo'lishga vosita. Zakot ber degani ham shu yaxshi odam bo'lishga vosita. Ro'za tutgani ham yaxshi odam bo'lishga vosita. Sen shularni orqasida turgan g'oyani qilsang bo'ldi, shularni o'zini qilishing shart emas keyin. Masalan, ba'zilar shu ro'zaga, ro'za tutishga xuddiki bir mana ochlik bilan dieta qilishga o'xshatib qaraydi-da. Sen shu o'zi ochlikni yo'lga qo'ygan bo'lsang, yoki sen o'zi shu jismingda keraksiz yog'lar, keraksiz go'shtlar yo'q bo'lsa bo'ldi, o'zi shu ro'za tutishing shart emas seni deydi. Namoz o'qishga badan tarbiya deb qaraydi. Ha shu sen yugurib tursang bo'ldi, namoz o'qishing shart emas deydi. Shayton ularga ana shu ibodatlarning g'oyasini ko'rsatib, faylasuflarga shunaqa qilganda xulosa. Ibodatni unuttirgan. G'oyani ko'rsatib, chiroyli qilib, ha shu g'oya bormi? Bo'ldi, sen qolganini qilishing shart emas. Xuddiki hozirgi jamoatlarga masalan aytgandek, hali xilofat qilish kerakmi? Ha, xilofat qilish kerak. Bo'ldi, shuni qilish kerak. Qolgan hamma narsa o'shaning yo'lida hali barbod bo'lib ketaveradi-yu. Unga demokratiya bilan ham chakrab chiqib qolaveraman deydi. Ha, unga boshqa narsa bilan ham chiqib qolaveraman deydi. Hamma g'oyalar ana shu halol bo'lib ketadi. O'sha g'oyaga yetishlik uchun. Faylasuflar mana shunaqa bo'lib halok bo'lgan. Hattoki shuning uchun mana o'zimizdagi Ibn Sino shunga o'xshagan odamlardan rivoyatlar kelgan. Ular aytishganki, odamlar agar yaxshi inson bo'lsa, agar to'g'ri bo'lsa nisbat. Aynan u odamga to'g'ri bo'lmaganda ham o'shanaqangi faylasuflar. Insonlar yaxshi odam bo'lsa payg'ambar ham kerak emas aslida degan. Shu darajaga borib yetishganda, yaxshi odam bo'lsa bo'ldi degan. Nima kerak? Payg'ambar shu yaxshi odam bo'lishi uchun kelyaptimi deydi. Ha deysiz. A bo'ldi, unda yaxshi odam bo'lsang payg'ambar ham kerak emas deydi. Ana shunaqa qilib dinni o'ynatib tashlagan, yo'qotib tashlashgan. Ana shu faylasuflarga raddiyalar bildirib, shunaqa yoki umuman o'zi Allohning mavjudligini inkor qiladigan odamlarga raddiyalar bildirib, u kishi shu gapirganlar, ularda xulosa qilib shuni aytdik hozir, shuning uchun keyingi mavzuga o'tib ketaveramiz. Keyingi mavzuda aytayaptilarki, qodlabbasa iblis ala aqvamin min ahli millatina. Mana shuning uchun iblis gohida bizni millatimizdan bo'lgan qavmlarga ham dinni chigallashtirgan. Bizni millatimiz deganda bu arab millatini yoki boshqa bir millatni nazarda tutayotganligi yo'q. Bizning millatimiz nima o'zi?
Alloh taolo oyatda aytgandek, millati abikum ibrohim hanifa degan. Shu otalaring Ibrohim alayhissalom millati. Shu bitta millat bor shariatda. Bitta millat. U kim? Ibrohim alayhissalom millati. Ana shu millat hozir nazarda tutilyapti bu yerda. Bizning millatimizga ham shayton ana shunaqa bir qavmlarga chiganliklar keltirgan deyapti. Ularga zakovatlari quvvatlilik bobidan kirgan mana. Haligi aqlli, faylasuf odamlarga aytayapmiz-ku, shu aql zakovati quvvatlilik bobidan kirgan. Shu aqlidan foydalangan u degani. Ularda zirekligidan foydalangan. Ularga falsafaga ergashishlikni yaxshi deb ko'rsatgan. Masalan, o'zi shariatga mana xususan aqida ilmiga falsafa qayerdan kirib qolgan? Hozir masalan ash'arilik aqidasini o'rgansa bir odam, ularda shu qonun bu, falsafani o'rganmasangiz u aqidani o'rgana olmaysiz. Shuning uchun mana Azharda ham shuni o'rgatadi. Ularda qonun bo'lib qolgan. Qayerdan kirib kelgan shu narsalar? Aqidaga nimaga kerak bu falsafa bizga? Shayton shuni shunday zinatlab ko'rsatganki, inson masalan bir xudosiz odamlarga raddiya bildirish uchun ana shu mantiq ilmidan xabardor bo'lish kerak deydi. Allohni borligini isbotlash yoki Allohning yolg'izligini isbotlash aqidami? Aqida. Shu uchun sen mana shunaqa narsalar o'rganishing kerak deydi. Masalan bir faylasuf kelar sizning oldingizga aytadiki, bu olam maxluqmi deydi? Ha, maxluq deysiz. Xo'p. Uni deydi, kim yaratgan? Aytasizki, Alloh yaratgan. U aytadiki, nimadan yaratgan deydi? Yo'qdan bor qilgan deysiz. U odam shu joyda sizga raddiy bildiradi. Aytadiki, sen o'zing da'vo qilyapsan, bir narsa yo'qdan bor bo'lishi mumkin emas debsan. To'g'rimi? Hech narsa o'zidan o'zi yo'qdan bor bo'lmaydi. Qanday qilib unda Alloh deydi, narsani yo'qdan bor qiladi deydi. Mana shunaqa falsafaga kiradi. Ana shuni falsafa deyiladi. Shunda siz Qur'ondan oyat, hadisdan oyat keltirsangiz, u odamga bir pul u. U ishonmaydi o'zi chunki Qur'onga, hadisga. Endi shuning uchun bular nima degan? Ani endi sen ham o'shani o'zining eshigidan kirib unga raddiya bildirishing kerak, sen ham shuning uchun falsafani o'rganishing kerak deydi. Keyin o'shanga o'xshab falsafani o'rganib, o'sha falsafaga kirib ketadi, aytadiki, unga raddiyalar bildirib chiqadi. Agar sen u da'voni qilsang, tasassul kelib chiqish kerak. Ya'ni bir narsa tabiat yaratgan desang, tabiatni yaratgan tabiat bo'lish kerak, u tabiatni ham yaratgan tabiat bo'lish kerak, uni tabiatni ham yaratgan tabiat bo'lish kerak, bu nihoyasiz bo'lib ketadi. Qayerdadir to'xtash kerakmi deydi? Ha, to'xtash kerak. Shuni oxiri Alloh deydi masalan. Ana shu tabiatni, tabiatini ham, tabiatini, tabiatini ham yaratgan kim? Alloh deydi. Shunaqangi o'xshagan narsalar ana falsafa deyiladi. Ana shu falsafa, shu shayton shu zinat bilan falsafani aqidaga kirgizib yuborgan. Aslida esa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima deganlar? Xayrul hadi hadi Muhammad. Yo'llarning eng yaxshisi nima? Muhammad alayhissalomning yo'li. Alloh taolo oyatda aytgandek, qulja al-haqqu. Ayting, haq keldi degan. Haq kelgandan keyin Alloh undan keyingi botillarni nima dedi? Faman sha'a falyu'min va man sha'a falyakfur dedi. Shu haq kelgandan keyin kim xohlasa iymon keltirsin, kim xohlasa kofir bo'lsin dedi. Bizga Alloh mamnaqinga faylasuflikni o'rganib, odamlarni da'vat qilishga buyurmagan. Ana shu shubha sabablik din buzilib ketgan. Faylasuflikni o'rganib, odamlarni da'vat qilaman deb faylasuflikni o'rganib aqida buzilib ketgan. Ana shundan fasod kelib chiqqan. Shuning uchun ham bekorga aytmagan Xayrul hadi hadi Muhammad deb. Rasululloh faylasuflik bilan da'vat qilganmi? Yo'q. Rasululloh faylasuflik bilan da'vat qilmagan. Demak, Qur'on bilan da'vat qilinadi, sunnat bilan da'vat qilinadi. O'shanda boriga qoniqqan qoniqsin, o'shanda boriga qoniqmagan odamni innakala tahdiman ahbabta. Siz xohlasangiz ham uni hidoyat qila olmaysiz baribir. Falsafa bilan iymonga olib kirib qo'ygan taqdirizda ham uni falsafasiga keyin javob bera olmay qolsangiz, o'sha zahoti iymondan chiqib ketadi u odam. Mana shunaqa bo'lib iymonga kiradi. Shuning uchun ham da'vat uslubida ogoh bo'lish kerak. Hozir ba'zilar da'vat qilyapti, insonlarga hali islomni yaxshi ko'rsatish kerak deb da'vat qiladi. Bu narsa to'g'ri. Lekin gohida nima bo'lsa ham o'shani hikmatini odamlarga bayon qilib bermoqchi bo'lib da'vat qiladi. Masalan, namoz o'qish hikmatini bayon qilib beradi, roza tutish hikmatini bayon qilib beradi, zakot berish hikmatini bayon qilib beraman deydi. Yoki hozirgi kunda masalan ilmiy mo'jizalar bo'lyapti-ku. Kashfiyotlar, koinotdagi, yerdagi, dengizdagi, quruqlikdagi mana shunaqangi narsalarni Qur'on sunnatda aytilganligi bilan isbotlamoqchi bo'ladi. Yaxshi ish bu. Lekin buning yomonlik tarafi shundaki, siz tavhid bilan da'vat qilmasangiz, Rasululloh yo'li bilan da'vat qilmasangiz, o'sha siz mana ilmiy kashfiyot shuni isbotladi degan narsangiz ertaga yolg'on bo'lib chiqsa, Qur'on sunnatda u haqiqatda siz istagan ma'noda kelmagan bo'lsa, bu gap bilan siz Qur'on sunnatni birinchidan yolg'onga chiqarib qo'ygan bo'lasiz. Ikkinchidan u odamni o'sha zahot dindan qaytishiga sabab bo'lasiz. Sen buni
ilmiy kashfiyotga muvofiq degandik. Ilmiy kashfiyot xato bo'lib chiqdi mana. Shuning uchun demak, mana bu sen aytgan Qur'oningdagi oyat ham, hadisdagi gap ham xato ekan deb aytadi. Ana shu yomon tarafi bor. Falsafa bilan da'vat qilishdi. Shuning uchun ham xayrul hadi hadi Muhammad deyiladi. Yo'llarda eng yaxshisi Muhammad alayhisalom yo'li. Shuni aytayapti. Zakovati quvvatlilik, ziyragi quvvatlilik bobidan kelgan shayton ko'p odamlarga. Ularga falsafaga ergashishlikni yaxshi deb ko'rsatgan. Chunki ular bir hakim odamlar degan, hikmatli odamlar. Haqiqatdan ham haligi falsafachilarni bir gaplariga qarasangiz, odamlar o'zlariga zarbul masal qilib yuradi-da, ularning gapini hikmatlikni o'ylab. Qodsada minhum af'al va aqval, haqiqatda ulardan bir qaul va bir fe'llar sodir bo'ladi-da, nihoyatda zakovatlik ekanligiga dalolat qiladi. Haqiqatda bor narsa bu. Ularda bir ziyrayligi, komilligiga dalolat qiladi. Masalan, Suqrot, Abqurot va Aflotun, Aristoteles degan yoki Jalinus degan shunaqangi falsafalar. O'sha falsafalarda haqiqatda bir gaplari bor, g'ayritabiiy darajada aqli bo'lgan, ya'ni. Va ulai kanat lahum ulumun hindasiyya va mantiqiyya va tabiiyya. Ulardan shu falsafa, mantiq, tabiat to'g'risi ilmlari kuchligi haqiqatan ham. Ular ziyrakligi bilan maxfiy bir ilmlarni chiqarib olishgandi shu falsafa, tabiat haqida. Bunda muammo yo'q, ya'ni. Lekin ular ilohiyat haqida gapirdimi, aralashtirib yuborishgan. Ya'ni o'shanga ularning aql zakovati hech yetmagan. Chunki aql zakovat o'zining hududi bor. O'zini bilgan narsasida ishlaydi. Bilmagan narsasida ishlamaydi aql zakovat. Shuning uchun ilohiyatga o'tdimi, aralashtirgan ular, qorishtirib yuborgan hamma narsani deb. Dunyoviy miqyoslar bilan o'lchab yuborishganda ulug'iyat deb, ya'ni. Shuning uchun ham ana shu ulug'iyat bobida ularni gapiga qarasangiz ixtiloflik bo'ladi-da, hissiy bir mantiqiy, tabiiy narsalar haqidagi gaplarga qarasangiz ixtilofli emas, deyapti. Mana shundan bilasiz-ku ularni o'zi kalla qo'yganini. Aytayaptiki, mana tabiat haqidagi, osmon, yer haqidagi gaplarga qarasangiz bir xil gaplar ular, deyapti. Lekin ulug'iyat haqida gapirsa, hammasi gap har xil chiqadi, deyapti. Shundan bilasizki, ular niyattabi'una illa zon. Faqat gumonga ergashyapti. Hech qanday asossiz narsaga ergashyapti, ya'ni. Va qozakana jinsa taqlidihim fi mu'taqadatihim. Biz yuqorida ulardagi e'tiqodlarida bunaqangi aralash-qurilash gaplarini zikr qildik. Va ularda bu e'tiqodlari aralashib ketganligining sababi chunki bashariyat quvvati ilmlarni hammasini idrok qila olmaydi hech qachon. Alloh taolo oyatda aytganda yasalunik, ya'ni ruh dedi. Ruh haqida sizdan so'rashadi. Qul ruhu min amri robbi. Ayting, ruh Robbimning ishidan. Va ma utitu min al-ilmi illa qalila. Sizlarga nihoyatda oz ilm berilgan dedi. Shu oyatda Alloh aslida ishora qilib qo'ygandiki, g'aybiyotga kirishib o'tirma, baribir senga berilmagan u. Alloh haqida ijtihod qilishga, uning sifatlari haqida ijtihod qilishga, jannat haqida ijtihod qilish, jahannam haqida ijtihod qilish, qabr haqida ijtihod qilish, maloika haqida, jin haqida ijtihod qilish, bu narsaga sen aralashib o'tirma, chunki senga bu nihoyatda oz ilm berilgan. Va hammasi ular nima? Min amir robbi, Allohning ishlari ular. Allohga tegishlik, ulug'iyatga tegishlik narsalarga aql bilan kirishib bo'lmaydi, ya'ni. Ular ana shu aralashtirib yuborganligining sababi shu, deyapdi. Bashariyat quvvati ilmlarni idrok qila olmaydi. Idrok qilsa ham jumlatan idrok qila oladi. Jumlatan degani bir umumiy suratda. Masalan, jannat borligini bilamizmi? Jannat qanaqa diyor? Yaxshilar makoni. Ana shuni biladi, xolos. Jahannam borligini bilamizmi? Ha, jahannam qanaqa diyor? Yomonlar joyi. Alloh borligini bilasiz ham, bor. Mana shunaqa shunaqa sifatlari bor. Malaika borligini bilasizmi? Bor. Ha, u nima? Nur. Nurdan yaratilgan. Ana shunaqangi bir qisqacha suratda bilinadi. Ana shunda tafsilotiga shariatga qaytilinadi. Boshqa narsa bilan bilinmaydi. Masalan, ana falsafalar shuning uchun farishta va jinlarni ham inkor qilib yuborganda, aqloniyatga kirib, u farishta degan gap yo'q o'zi degan. U nima desa, tabiatdagi qonunlar farishtalar degan. Masalan, yerda tortish kuchi ana bu farishta deydi. Biz aytdik-ki, yuqorida nima koinotda sodir bo'lsa, Allohni shu farishtalar degan mahluqlari orqali sodir bo'ladi. Shu endi falsafalar keladi-da, demak u farishta degan bir alohida bir jonivor yo'q o'zi deydi. U farishta nima u deydi? Masalan, shu tabiatdagi qoidalar, tortish kuchi yoki energiyani aylanish qonuni, fizikada shunaqa gaplar bor-da, mana shunaqa gaplarni aytishadi. Wa qad haka hali haula al-mutaakhirin fi ummatina anna ulaika al-hukama kanu yunkiruna as-sani'a. Aytayaptiki, mana o'shanaqangi odamlarda bizning ummatimizda ichidagilardan shunday hikoyalar kelganki, o'sha hakim deb nomlangan odamlari, hikmatlik deb nomlangan odamlari yaratuvchini inkor qilib yuborishar ekan, hattoki shu darajaga borib shariatlarni daf qilib yuborar ekan. Aytdi-ku, masalan, falsafalar shunaqa degan ba'zilari,
bu o'zi Alloh kim desa, butun tabiatdagi tabiatni bir-biriga bog'lab turgan rishta, ya'ni tortish kuchi o'sha Alloh deb o'rgan ba'zilar. Bu faylasuflik bilan hal qilyapti-da bu Alloh kimligini ham mana. Ana shu yaratuvchini inkor qilyapti, shariatlarni daf qilyapti. Va ular nomus va hiylalarni e'tiqod qilishadi. Nomus va hiylalar deganligi, ya'ni nomus deganda shu ruhlar degani. Ya'ni bu o'sha yuqoridagi qonunlar, ya'ni o'zlaridan kelgan hikoyalardagina tasdiqlashadi. Din shiorlarini esa rad qilishadi. Namozlarni e'tiborsiz qoldirishadi. Munkarlarni qilaverishadi. U sen uni uchun aytmagan deydi. Masalan, aroq ichma desangiz aytadiki, aroq ichma deganda shariat nimani istagan deydi. Ha, masalan, aroq ichganda Alloh aytganki, innama yuridu shaytonu an yuqi'a baynakum al-adawata wal-baghdha'a fil-khamri wal-maysir. Aroq ichish, qimor o'ynashda shayton o'rtalaringda adovat, nafrat solishni istaydi, deyapdi. Ha, demak, aroq ichishdan qaytargandagi hikmat shu nafrat adovatmikan deydi. Ha, men ichsam ham unaqa jinni bo'lmayman, qo'rqma deydi. Men jinni qilmayman ichsam deydi. Ha, demak, ana shunaqa qilib halollavoradi, deyapdi hamma narsani. Mahzulotlarni shariatda halollavoradi. Ba'zilar mana kallasi kattalar, hozir o'zimizdagi sallan kiyib olganlar hijobni shunaqa qilib yechib yuboryapti-yu ayollardan. Ha, bu hijob o'zi shariatdagi o'sha zamonlarda ayollarda urf odati bo'lgan. Aslida bunday qilib o'zbekchilikka o'xshab boshini yopib yursa bo'ldi, quloqni orqasidan ro'molda o'tkazib. Shu ayollar shu erkaklarni yo'ldan urmasa bo'ldi, maqsad shu. Qalbing toza bo'lsa bo'ldi, deyapti-yu. Shu ayollar erkaklarni yo'ldan urish maqsadida bo'lmasa bo'ldi. Bu maraz aytgan gapidan shunday chiqadiki, Alloh taolo rasulini ayollarni urib chirmab tashladi. Hattoki savol javob qilsanglar parda orqasidan savol javob qilinglar dedi. Seni gaping bo'yicha endi Rasulullohning ayollari yo'lda erkaklarni yo'ldan uradimi, ya'ni? Shu qalbida marazi borligidan-da bu shu tuhmat chiqadimi ortidan. Agar faqat qalbda shu narsa, qalbing toza bo'lsa degan gap bo'lsa, ummatul mu'minning qalbi rasvomidi. Ular shunday Alloh taolo urib chirmab tashladi. Pardan ortda turinglar dedi. Shunaqangi ana shu faylasuflarga o'xshagan odamlardan kirib kelganmi bu gaplar bizga, ya'ni shaytonni nayrangan shunaqa. Va sahanu bi hududish shar, shariatda hududlarni ham poymol qilib tashlashadi. E'tiborsiz unaqa narsalarga ular. Va xola uribqatal islam, islom bog'ichini ana shu bo'yinlardan yechib tashlashadi. Yahud nasroniylar ulardan da uzurliroq, deyapti mana shunchidan. Chunki yahud nasroniylar halol harom deydi-da, o'zlaricha gapi bor ularda, mana uni qilish kerak, mana uni qilmaslik kerak degan gaplari bor-da. Lekin manovi musulmonman deb turib, o'sha halol harom yig'ishtirib tashlagan. Shuning uchun aytayaptiki, yahud nasroniylar ulardan da uzurliroq, deyapti. Chunki ular nima bo'lganda ham shariat tutadi ular o'zlaricha. Masalan, Rasululloh zamonida o'zgarib ketgan yahudiylik bo'lgan, to'g'rimi? O'sha zamonda ham lekin zino qilgan odamning baribir jazosi bo'lgan. Hozirgi kunda qonuniylashtirib qo'ymagan. Ijozat berib. Zino qilgan odam nima qilasizlar desa, ikkalasini ham yuzini qoraga bo'yab degan. Eshek ustiga o'tkazib, butun xalqni ichida aylantirib, sharmandasini chiqarib chiqamiz degan. Jazomi bu? Jazo mana. Lekin nima bo'lganda ham o'zgartirgan, lekin jazo baribir. Ha, lekin hozirgi kundagidek aytayaptiki, unaqa qilib xos shu ro'yxatdan o'tgan bo'lsa joiz, islomiy yurt deb da'vo qilishyapti, masalan, Turkiya hozir. Ha, shunaqa ishlar ijozat bor. Ya kerak bo'lsa erkak bilan erkak, ayol bilan ayol fahsh qilishligiga ham qonuniy o'sha yo'l yo'riq ostida bo'lsa ijozat bor. Ha, zino qilish haromligi nima uchun? Erkak erkak bilan aloqa qilishligi haromligi nima uchun desa, ular ha shu spid tarqalmasligi uchun deydi. Hamma bilan zino qilib ketaversa shu spid tarqalyapti. Shuning uchun qonun rioyasi ostida bo'lsa, haligi yo'lini qilsa, tarqalmasa joiz. Shuning uchun fohishalarga qonuniy fohishalari bor. Ular tez-tez ro'yxatdan o'tib turadi, tibbiy ko'rikdan o'tib turadi. Ularda spid yo'qmi? Ha, joiz. Demak, o'sha zinoni qaytargandagi bir ma'no yo'q bu yerda. Ana shuning uchun joiz. Ha, shunaqangi nayrangchilar kelib chiqaribdi mana. Shuning uchun aytayaptiki, yahud nasroniylar bulardan da uzrliroq, deyapti. Likaunihim mutamassikina bi shara'i, chunki ular nima bo'lganda ham shariatlarni tutardi, deyapti. O'sha mo'jizalar dalolat qilgan bir shariatlarni tutardi, deyapti. Dindagi bid'atchilar ham bulardan uzrliroq, deyapti. Masalan, mana bu bid'atchi toifalar bor-ku. Bular ham mana falsafachi bo'lib olib, bunaqangi ishlarni inkor qilayotgandan uzrliroq. Chunki bid'atchilar ham o'zlarini dalilga qarayapmiz biz deb da'vo qiladi-da hali bid'atchilar ham. Mana dalil qilamiz, mana dalil qilamiz deyshat-da bid'atchilar ham. Va manovlarda bo'lsa, kufrga o'zlaricha falsafani bilishdan boshqa dalil yo'q, deyapti. Kofir bo'lganligiga. Masalan, so'pilarga qarasangiz, hali bironta shubhalik oyat hadislarda dalil qo'ygan.
boshqa toifalarga qarasangiz ham shunaqangi shu hali oyat hadislarda dalil qo'ygan. Lekin mana falsafachilarga qarasangiz mana odamlarga. Shu aqlidan boshqa dalil yo'q-da, to'rtta odamni yig'ib olgan, televizorga chiqaryapti o'zimizda shunaqangi reportaj qilib. U mana yerdan ro'molni o'rab olgan ayolni chiqarib qo'ygan, 80 ga kirgan, qarib quyilmagan kampir chiqib olib gapiryapti. Masalan, men o'zim 70 yildan beri Qur'on o'rgataman ayollarga, go'rman, yerman deb gapiryapti-da. Endi shu ayol shunaqangi posiqa fojiralar o'shalar dinda fatvo beryapti o'tirib olib o'sha yerda. Hijob shu hech men onalarimda ko'rmaganman bunaqangi o'ramchirmam yurgan ayollarni deyapti. Oning ham senga o'xshagan buzuq bo'lgan bo'lsa kerak-da, shuning uchun ko'rmagansan, ya'ni. Endi aytayaptiki, mana shuning uchun bularni gapirayotgan gapiga qarasangiz, suyangan narsasi nima? Zaif bo'lsa ham bitta hadis emas-da. Mana so'pilarga, boshqa toifalarga, bidatchi toifalarga qarasangiz, zaif bo'lsa ham bitta hadisga suyanib olgan. Yoki sahih bo'lsa ham o'ziga dalil chiqib menga bitta narsaga suyanib olgan. Lekin mana ularda hech suyangan narsasi yo'q, aqlidan boshqa. Otam, onam, bobom degan gap, yurtim degan gapdan boshqa gap yo'q, ya'ni. Ana shu falsafa ulardiki. O'zlaricha hakim, hikmatli ular. Atarohum ma alimu anna al-anbiya kanu hukama wa ziyada. Ular nima bilmaydilarmiki, anbiyolar ham hikmatli bo'lgan, u hikmatlikdan ham ziyoda bo'lgan. Qaysiki anbiyoni siyratiga qarasak, Alloh taolo ataina hukman va ilma deb keltiradi. Hikmat va ilm bergan deydi. Nima, sen hikmatlisan, anbiyolar hikmatsizmi, ya'ni? وَمَا قَدْ هُكِيَ لِهَؤُلَاءِ الْفَلَاسِفَةِ مِنْ جَهْدِ الصَّانِعِ مُحَالٌ. Mana bu falsafachilardan ba'zilaridan hikoya qilingan gap, hattoki yaratuvchini inkor qilib yuborganligi bu bo'lishi mumkin emas narsa, ya'ni yaratuvchini inkor qilish bo'lishi mumkin emas narsa. Allohning borligini isbotlashlik aslida dalilga muhtoj emas narsa. Haligi arabiy aytgandek, va fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid degan. Hamma narsada alomat bor, aslida Allohning yolg'izligiga da'vat qiladigan. Bu hali isbot qilish nara tursin, yolg'izligiga dalolat qiladigan. Hamma narsadan bir dalil chiqarsangiz bo'ladi. Aytayapti, shuning uchun falsafachilarda ahmoqlari u yaratuvchini inkor qiladiganlar. Fa in aksar al-qom yusbituna sani. Chunki o'sha falsafachilarda ko'plarini o'zi ham yaratuvchini isbotlaydi va nubuvvatni inkor qilmaydi. Ular faqat shu shariatga qarashda e'tiborsiz qoldirishadi. Falsafachilarda ko'plarida ulardan ba'zi shozlari bor, ya'ni bo'lmag'urlari. Dahriylarga ergashishadi. Ularning fahmlari bir yo'la buzilib bo'lgan odamlar. Dahriylar degani va ma yuhlikuna illa dahr deydiganlar. Bizni zamon yaratyapti, bu zamon halok qiladi deydiganlar. Ya'ni u haligi tabiatshunoslarda tabiatda inson o'zi paydo bo'lyapti, tabiatdan inson o'zi yo'qolyapti. Hamma narsani tabiatga nisbatini berishadi. Odamlarga shu e'tiqod bizga masalan singdiriladi televizor orqali. Tabiiy hodisa kutilmayapti, tabiiy ofat bo'pti. Ha, Alloh taolo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir quyosh tutilib qolsa, aslida qarasangiz quyosh, oy tutilgani yerga zarar qilmaydi aslida. Lekin quyosh, oy tutilsa Rasululloh nima qilardilar? Yoki shamol esib qolsa, aqbala va adbara kirib chiqib, xavotirlanib Rasululloh qayg'uga tushib qolardilar. Alloh tomonidan bir balo kelyaptimi-kan deb. Tabiiy hodisa deb o'tiravermasiz buni haligi. Tabiiy ofat kelyapti deb. Quyosh, oy tutilsa, hozir osmondan tosh tushsa ham tabiiy ofat kelyapti deb o'tiraveradi. Hech o'ylab ko'rmaydi, ay Alloh jo'natyapti buni, nimadir istayapti shekilli bizdan. Ha, bir joyda yer yutibdi desa, ha, tabiiy ofat kelibdi deydi. Tosh suv toshibdi desa, tabiiy ofat kelibdi. Ana shunaqa deb gapirlar. Odamlarga shu darajada singib ketganki, munkar gap deb o'ylamaydi ham buni. Masalan, hozir kimdir eshitsa, shuni ajablanib qolishi mumkin. Shu narsa haqiqatan noto'g'ri ekan dedim. Singib ketgan deganida, ana shu falsafa bilan odamlarga singdirib yuborishgan, ya'ni. Ular dahriylar deyiladi. Wa qad ra'ayna min al-mutafalsifa min ummatina jama'atan. Lam yaksibhumu tafallusu illa tahayyur. Biz mana shu ummat ichidagi shunday falsafachilarni ko'rganmizki, deyapti. Bir jamoatlar. Bu falsafasi ularga hayratdan boshqa narsani ziyoda qilmagan. O'qib shu falsafasini oxiri hayratga tushishdan boshqa narsaga yaramagan. Haligi Fahru Rozi aytganidek, "Va ma jama'na tula umrina siwa ma qila va qalu" degan. Uzun umrimiz bo'yi 70 yil yashab, 80 yil yashab jamlagan narsamiz qilu qol bo'pti degan. Ya'ni shu unday degan ekan, bunday degan ekan gap bo'pti degan. Ana shu o'zlari ham hayratda qolgan. Falahum ya'maluna bimuqtadohu. O'zlari ham o'zlarining aytgan gaplariga qarab amal qilmaydi ular ham, deyapdi. Va na islomni aytganiga qarab ham amal qilmaydi. Na o'zini aytganicha, na islom aytganicha ham amal qilmaydi. Bal fihim man yasum ramazon va isolli. O'zlaricha ba'zilari bor, ramazon ro'zasini tutadi, namoz o'qiydi. Lekin xalqqa e'tiroz bildira boshlaydi, deyapdi. Xalqqa e'tiroz bildira boshlaydi. Va payg'ambarlarga e'tiroz bildira boshlaydi. Jasadlar qayta tirilishligida inkor qila boshlaydi.
ولا يرى منهم أحد إلا ضربه الفقر فأضر به فهو عامة زمانه في تسخط على الأقدار. Qachon ki ulardan biri ko'rib qolinsa, agar unga faqirlik yetgan bo'lsa da faqirlik zarar berib qo'ysa deyapti. Umri bo'yi qadariga norozi bo'lib ketadi deyapti. O'zicha faqihman deb, o'zicha ya'ni hikmatliman deb. Va muqaddirga, ya'ni taqdir qiluvchi zotga e'tiroz bildirib ketadi. O'sha hikmatli degan odamlarida, hatto ba'zilari menga aytgan deyapti mana, o'sha aytyapti. Ana la uxosimu illa man fawqul falak dirkan. Masalan, birovdan jabr ko'rsa, birov unga haqqini bermasa, men shu falaklarda ustidagi zot bilan talashaman derkan. Sen bilanmas deydi. Aslida nima deyish kerak? Men haqqimni sendan olmayman, Alloh mendan haqqimni olib beradi deyish kerak u. Bu nima deyapti? Yo'q, men sen bilan talashib o'tirmayman. Go'yoki seni menga nisbatan shunaqa qilib qo'ygan, seni egang bilan gaplashaman degandek qilyapti-da. Shunaqa davon qiladi deyapti hattoki. Shunda to'g'risidan hattoki ko'p she'rlar ham aytgan deyapti. Mana shu she'rlarini aytibdilar, tashlab ketamiz bu she'rlarini. ولما كانت الفلاسفه قريبا في زمن شريعتنا ان ما فلسفهچلار بو شریعتمیز زمانده ایم شو یقین زمانلارده یم یاشاب اوتکن روحبانلار هم راهبلار هم خودی شونقه ایدی مانا یعنی فلسفهچلار هم بیزنی زمانده بار ایدی بیزنی زمانده آلدن هم بار ایدی راهبلار هم خودی شونه بیزنی زمانده هم بار بیزنی زمانده آلدن زمانده هم بار ایدی چونچون هم بعضی بیزده اهل ملتمیزدن بوگن کیشلر یعنی اوزن اسلامیگه نسبتنی برگنلر بر قولنی بو تامانگه بر قولنی بو تامانگه چوزگن دیپتی. Ba'zi odamlar borki, masalan, hozir bizda odamlarda shu qiliq bor. Aqidada Maturidiymiz, fiqhda Hanafiymiz deydi. Bir qo'lini bir tomonga cho'zadi, bir qo'lini bir tomonga cho'zadi. Nima uchun aqidada Maturidiysan? Chunki u kishi masalan falsafa bilan aqidani isbotlaganda Imom Maturidiy. Imom Ash'ari bular hammasi. Ana shuning uchun aytadiki, biz mana shu tomondan bumiz deydi. Ayni fiqhda esa nimaga Hanafiysan desa, chunki fiqhda haqiqatda ko'p nima faqihlik qilgan, ko'p ijtihodlar qilgan odam Abu Hanifa. Shuning uchun fiqhda Hanafiymiz deydi. Ana shunga o'xshayapti hozir. Hozir ko'p odamlar shunaqa deyapti. Bir tomonni falsafachilarga qo'lini cho'zgan, bu aqidada falsafachilarga qo'l beramiz deydi. Fiqhda bo'lsa rohiblarga qo'l beramiz deydi. Rohiblar o'sha masjiddan chiqmay ibodat qilib o'tgan odamlar, shular yaxshi bilar fiqhni deydi. Fatara katiran min al-humqa, ko'p ahmoqlarni ko'rasizki deyapti. E'tiqod bobiga qarasangiz falsafachi bo'lib ketgan deyapti. Sen ergash Abu Hanifaning e'tiqodiga. Abu Hanifaning e'tiqodi masalan Allohda ism sifatlari borasida Ash'ari Maturidiy e'tiqodiga oq bilan qoradek teskari bir-biriga. Aynan Fiqhul Akbar kitobida Abu Hanifaning o'zi yozib qo'ygan. Wala naqulu yadullohi qudratu. Aytib qo'ygan. Shu gapni aynan o'zi Abu Hanifaning o'zi aytib ketgan. Allohning qo'lini qudrati demaymiz deb ketgan. Endi Hanafiyman degan odamlar shuni olmasdan Abu Hanifani shu aqidadagi gapini Maturidiy gapini olib Allohning qo'li qudrat deb ketadi. U Abu Hanifaga nima deysizlar desa, Qur'onni hadisi ta'vil qilgan yetmagandek Abu Hanifani gapini ham ta'vil qilib ketishgan. Shuni ham ta'vil qilishgan. Allohning qo'lida qudrati demaymiz deganda shunaqa ta'vil qilishadiki, Allohning qo'li degan ismni ham yo'qotib yuborib qudrati demaymiz deydi. Masalan, Qur'on sunnatda Allohning qo'li deb keldi-yu. Shuni yo'qotib yuborib qudrati demaymiz demoqchi deydi. Uni kofir qiladi u ishni. U kofir aytadi-da ochiqchasiga Qur'on sunnatda kelgan gapni yo'q deydigan odam, u kofir. Abu Hanifa uni roza qilmagan. Aynan ana shu ta'vilni roza qilgan. Allohning qo'lini qudrat deb ta'vil qilish degani. Agar mana zuhd bobiga qarashsa deyapti, rohib bo'lib olishadi deyapti. Rohib bo'lib olishadi. Masalan, hamma zarbul masal qilib sizga gapirib yuradi mana Abdulloh Muborak rahimahulloh. Zuhd imomi haqiqatdan kishi. Abdulloh Muborak desa hamma taniydi bizda. Bu o'sha odam haligi qissalar bor-u, otasi olmani orqasidan izlab yurgan, keyin bir olmani ishlab yeb qo'ygan, keyin shunaqa qilib xotin topib olgan, uylangan, 40 kun ishlagan, unikida halol bo'lgan, bitta ishlagan olmasin degan qissalar. Mashhur imom Abdulloh Muborak. U kishining e'tiqodiga qarashsin. Qanaqa e'tiqoddagi odam bo'lgan? U kishini mujohidlikda ham imom, ahli sunna va jamoada aqidada ham imom, zuhdda ham imom, hadisda ham imom. Nimaga sen faqat zohid degan joyini olib olgansan? Rohib degan joyini? Hech kim uni mujohidligini gapirmaydi. Nimaga sen u kishini masalan aqida borasida aytingan gaplarni tark qilgansan? Tarik ussolani kofir degan kishi masalan. Abdulloh Muborakni imom desang, nimaga gapini olmaysan? Tarik ussolani kofir degan. Endi xo'p, mayli aytadiki, men xo'p shu gapini olaman, shu gapini olmayman. Deydi-da, lekin biz shunday qilsak chidolmaydi, sizlar bemazhabsizlar deydi.
Nimaga biz ham unda mumkin emas, Abu Hanifani bitta fatvosini olsak deb bittasini tark qilsak. Shunisi to'g'ri deb o'ylayapmiz, olyapmiz. Manosini xato deb o'ylayapmiz, tark qilyapmiz. Ana bular shu g'ofilligida o'zi turgan aytgan gapiga o'zi turib yura olmaydi. Fanasallohu sabatan ala millatina va salamatan min aduvina innahu valiyul ijaba. Alloh alam.